O ayol kunda kiravergan ekan, heliqi bechora noliqib ketibdi-ku. Ah, Xudo, mendan boshqa qarg'u yo'qmi bu? Nega qochsiz? Nima bo'ldingiz? Qizchoq. O, mas'ul qopdi. Hech qisi yo'q. Qo'rqma. Men Aytiq to'shmidi-ku. Aytoshqanda alay. Qiyinchiligingiz bor emasmi? Sizga oldin berib turay. Voy, bu 500 ekan-ku. Bu oydan boshlab ish haqingizni o'stirib berishni aytib keldim. Yaxshi ishlayapsiz emasmi? Rahmat sizga. Men ko'p yordam qildingiz. Bu qanchalik ishdi? Xo'shamsa. Qadriya? Ha? Esimdan ko'tarilib qopti. Xadija hadingiz sizni uyga boshlab keling degandi. Onun siz bilan tanishib vaqti bor ekan. Bo'lmasa bizning uyga ketaylik. Soatmi birdan eshibdi. Baribir yotoq binosining eshigini taqib etdi. Voy, soat birdan eshibdi. Endi qanday qilaman? Shunda qilaylik. Bizning kegil boraylik. Buncha kechda bosam qanday bo'lar? Hech nima bo'lmaydi. Restoranimizda ishlayotganlardan faqat siz bizning o'yini bilmaysiz. Xadija hadingizning mijozi yaxshi. Tanishib qolsangiz ortiq ketmaydi. Nima bo'ldinglar? Qor esib qoldimi nima? Qadriya tushimga kirib qopti. Shu bechora qizini tashlab o'tdik. Qadriya avatgan ikki poch xatga javobmi yozamidik? Quruq xatni avatay desa, tex qamlashmagan. Siz meni davolatdiman deb pulning hammasini doktorxonaga tiqib etdingiz. Unda bo'lsa, sizdan davolatmay tashlaversan bo'lamdi. Qadriya qanoatchan qiz. Uyning ahvolini obdan biladi. Har oyda pul avatmadi deb xafa ketmaydi. Undaq degan bilan men qilmasa qiz bola emasmi? Kiyim kiygisi keladi. Savoqdoshlarining oldida bo'yni qisilib qolmaskan deyman. O'zingizning uyda o'ltirgandek erkin ozod o'ltiring. Xadijadan kelami kemasmi? Keladi, kelmay nega boradi? Shu yilqi bir tuqqani doktorxonaga yetib qopti ekan. Shuni yo'qlig'lik ketgandi. Aram bir kelganda toza qamlashmagan ish bo'ldi. Men chiqib telefon qilib etgach, choy damlab kiray. Siz o'ltirib turing.
Çayla. Hadice hadınız kep bolanmay, taza setiş oldu. Quruq çay yoqsimi ishkash o'ltiring. Akşam Kadriye qaytib kelmabdi-da. Shadiya, nima deding? Yo'q, hech nima. Qadriyaning gapini qilyapman shu. U akşam qaytib kelmagan o'xshamamdi. Qaytib kelmadi? U har kuni yarim kechada yotoq kelishdan nomus qilib, bir yerda qo'nib qolgandi, haqiqatan. Qadriyaga nasihat qilsak bo'ladi, qizlar. Uning ishi zot aplashmay qoldi. Nimasi aplashmabdi? Uning restoranda ishlab pul topqani yamanmi? Uning oila qiyinchiligini hammamiz bilamiz. Unga qaysimiz yordam qila oldik? Qadriya ishlasa yomon yerda ishlamadi. Mening tuqqinimning restoranida ishlayotdi. Sizlar ancha ham yeb ketmasanglarmi bo'ladi? Bo'ldi qiling Qadriya. Bo'ldi qiling. Yig'laver. Qo'shnilar anglab qolsa, har shikilimiz yaxshi emas. Tushundingizmi? Qadriya, men sizni rozi qilaman. Har qanday qiyinchiligingiz bo'lsa, mana men sizga yordam qilaman. Buningdan keyin men sizni buningdan atovlab ishlataman. Endi hech nimaga muhtoj bo'lmaysiz. Mana pulni yanchug'ingizga sepib qo'ying. Bu sizga qilgan yordamim bo'lib qolsin. Nima ish qilib meni aldaysiz? Nima ish qilib ziyonkashlik qilasiz? Muhtojlik tufaylidan restoraningizda ishlaganim gunohmi? Endi men qanday qilaman? Hech qanday ish bo'lmaydi Qadriya. Men bilan aralashsangiz, bundan keyin yaxshi turmush kechirasiz. Namrat otangizni egringiz tushmaydi. Gapimni anglang. Men bu pulni ilib hech kimga demayman. Siz meni Namratgan pul bersam nima qilsam qila olayman deb o'ylayapsizsiz? Bilib qo'ying, men Namrat bo'lsam, vijdonim bilan yashayman. Bunday yashagandan o'lib olganim tuzuk. Yana olsiz pullaringizni. Qadriya! Qadriya!
Qadriya zot nima ketganda Shodiya? U bugun tushkishi dars qatnashmadi. Qadriya zotli bunda qilmaydi. Restoranga berib surishtirib boqamdiq ya. Uningga bir ish bo'lib qolmasin yana. Tazim bir ish bo'ldi-ku. Siz bir berib boqsangiz o'ptiga. Qaraganda u oqshom restorandan kechgacha beka bo'lamagan o'xshaydi. Beka olamagan bo'lsa-mu, u darsga kelish kerak-ku. Boyatın Nabi muallimni qattiq surishtirib ketganini ko'mdingizmi? Qadriyaning nima qilganida bu? Hech bo'lmasa xabar qilyapsiz bo'lmamdi. Men jim o'ltirmay restorandan bekali ish o'qish beribdiman uningga. Ichim og'rib qolgan yordamim xafalık etganisi bo'ladi-ku. Ha, siz xafa bo'lmay Qadriya ishiga restoranga berib boqsangiz o'ptiga. Menimcha restorandagilar uni nima ketganligini bilishi mumkin. Rost deysiz, berib boqaymiz. Pulni ati topshirmasanglar qat'iy bo'lmaydi. Bu doktorxonamizning qoidasi. Bizning boshqa amalimiz yo'q. Akelgan pullarimizning hammasi tugab ketdi. Doktor, bizning boshqa hech qanday amalimiz qolmadi. Sizlarning amaliy qiyinchiliginglarni nazarda tutib, helimi doktorxonamiz ko'p yordam qildi. Endi bizni qistasanglar bo'lmaydi. Pul topshirmasanglar, davolashni to'xtatmoqdan boshqa amalimiz yo'q. Shundoq qiling. Ozroq pul g'amlab keling. Ko'rdigan yana bir kasal bor edi. Shundoq bo'lsin amisi. Doktor, yana qanchalik pul topshirsam, xotinimni davolab saqayt qilib bo'la. Hozirgi mo'lchardan qaraganda yana 60 ming yen bo'lsa davolig'ili bo'ladi. Lekin vaqtni o'tkazmasanglar bo'lmaydi. Hozir ko'krakdagi limfa bezlari badanga tarqalish bosqichida ekan. Shunga jiddiy oldini olishga to'g'ri keladi. Qadriya, siz nima ketdingiz? Sizdan bek ansirab ketdik. Shodiya sizni surishtirganda restoranga ketgan edi. Sizga bir ish bo'lmaganda, ajab mijozangiz yo'qdek ruhsiz ko'rinasiz-ku. Menga hech bo'lmadi. Oqshom yotoqqa kelmabsiz. Bugun tushda murimni dars qatnashmadingiz. Nabiy muallim qattiq surishtirib ketdi. Zot nega bordingiz? Akşam yurtdan tıqqala chiqib degan. Yodavanga boshlab basangiz deb turib oldi. Shuni shu yerga ketgan edi. Darsga vaqtida kiramay qoldi. Bunda xishmati. Bizda sizni restoranda kash qilib, bir ish uchrab qoldimikin deb ansirab ketibdimiz. Xo'sh qaysar. Ne görsiz? Sinfga kirib azroq takror qilib olay. Qadriya! Qadriya bugun g'alitil bo'lib qopti. Men bo'lgan muomalasini qiziqin emas. Uni ranjitib qo'ygan yerlarim bormi deya. Yaxshimisiz Iskandar aka? Voy, Shodiya, yaxshimisiz? Bir ishingiz bormi? Qadriya oqshom yotoqqa kelmadi. Atgan darsga qatnashmadi. Shunga Qadriyani izlab bu yerga kelishim.
Qadriya oqshom xeyli kechgacha ishlagan. Restorandagi qizlar bilan birga qo'nib qoldi-ku deyman. Ansirab ketma. Qadriya asli restoronni kashf qilib, shu maktabga qaytamabdi ekanda. Babo sulmaylig'i. Uni men atayin ko'rgan tursam. Haras Iskandar aka, Qadriya qandoqroq ishlayotdi? Yaxshi ishlayotdi. Yig'labsiz-ku. Sizga nima bo'ldi? Menga ayting, sizning azoblig'ida zaten nima ish yuz berdi? Sizdan aytilib qalay Qaysar. Meni birdam aramlik qo'ying ma'qulmi? Bugun men haqiqiy ahvolni bilmasam bo'lmaydi. Kayningizda buyaga erishib kelishimdek maqsadim shu edi. Menga bugun haqiqiy ahvolni aytib bering bo'lamdi. Siz birgidek hech qanday ish yo'q Qaysar. Menga soljidek chaplashmam ma'qulmi? Hamsi nimishga yolg'iz buyab kelsiz. Ben bilib turyotaman. Siz hayotda umidsizlandingiz. Shunga bu ko'lga o'zingizni tashlab o'lib olmoqchi bo'lyapsiz. Qadriya, nima bunda qo'rqinch chiqishni qilmoqchi bo'lasiz? Qani sizdagi iroda? Qiyinchilik oldida mushunday ojizlik qilasiz. Jinim Qadriya, har qanday ish bo'lsa men sizga yordam qilaman-ku. Savoqdoshlarim yordam qiladi-ku. Siz mushunday irodasizlik qilamsiz. Qadriya! Qadriya! Ko'nglimni yerim qilmoqlar xotin. Men yurtga berib, pulning amalini qilib, sizni qayta davolat qilib akilaman. Sizlarni cho'qim davolataman. O'ltiringlar. Savoqdoshlar, bugun biz yangi darsimizni boshlaymiz. Yangi darsimizni boshlashdan burun oldingi soatlik darsni bir takrorlab boqaylik. Yozuvchi Zo'rdin Sabir asarlarining badiiy aloyidligi qaysi jihatlarda ifodalandi? Qani, qaysinglar javob berib boqsizlar? Qadriya, siz javob bering. Marhum yozuvchi Zo'rdin Sabir Uyg'ur adabiyotida alohida ta'sirga ega. Uning nurg'un esil hikoya, povest, romanlarini xalqimiz yoqtirib o'qib keldi. Undaqda Zo'rdin Sabir asarlarining badiiy aloyidliklari qaysi jihatlarda gavdalik ifodalandi? Mushu oddiy savolga javob beramansiz?
Qaraganda takrar qilmagan o'xshamamsiz. Darsda xeyli oldidingiz. Sizga nima bo'ldi, Qadriya? Bunda qilsangiz bo'lmaydi. Qani o'tiring. Bundan keyin diqqat qiling, ha? Qani kim javob berdi? Qizim Qadriya, yaxshi turyapsiz. Uzoq bo'ldi sizga xat yozamadik. Pulni avatamadik. Bizdan ranjib qoldingizmi jinim qizim? Apangiz ishkimiz sizni bakli sevimdik. Har kuni sizning gaplaringizni qilishimiz. Pat-pat tushimga kirib qolasiz. Siz bilan ko'rishishga shunchalik taqozo bo'lib ketyapmiz. Qadriya, aslida bu yerda ekansan-da, seni izlab bormagan yerim qolmadi. Iskandar akam seni restoranga bormidi deb o'zi izlab kelibdi. Darvoza oldida qoldi, chiqib ko'rishib kirgan. Endi restoranda ishligim yo'q, Shodiya. Bo'ldi, ko'rishmaychi. Ishlamayman? Nima ish qilmaysan? Pulni oz ko'rib qoldingmi ya? Yo'q. Restoranda ishlasam darsimga ta'sir yetadi ekan, shunga ishlamaymikin deyman. Ko'nglingga kelsin deb qo'yay, adash. Sen kuyingani zotli bilmaydi ekansan. Maktab yotoq bilan so'ligini bir haftadan oshdi. Uyingdan ya pul kelmasa, restoranda ishlashni tek xohlamasang, sen qiyinchiligingni zodi qanday hal qilmoqchi? Seni hech tushunmadim, Qadriya. Bo'pti, ishliging bo'lmasa ixtiyoring. Lekin mening yuzimni qilib bo'lsa-mu, Iskandar akamga o'zing javob ber. Men ketdim, xo'sh. Shodiya, Mashinaga chiqing Qadriya. Mashinada paranglashaylik. Ha? Necha kundan beri o'zimning go'shini o'zim yegidek bo'lib, azoblanib yurdim. Oxiri vijdon azobiga chidamay, sizni izlab kelishimdi. Mashinaga chiqing. Biz chiroyli paranglashaylik. Sizni ranjitib qo'ydim, Qadriya. Hozir sizdan qancha afo so'rasam-mu, meni baribir kechirmaysiz. Shundaqmi? Bo'ladigan ish bo'ldi. Endi yana azoblanyapsiz. O'zingizni yo'qotib qo'yasiz. Maktabdagi savoqdoshlaringizmi bu kayfiyatingizni ko'rsa, sizdan gumonlanib qoladi. men necha kundan buyon o'lib o'lishni o'ylab yuryapman. Hozir menga shunday qilmoqdan boshqa yo'l qolmadi. Ya Qadriya, bo'lmag'ur xiyollarni qilmang. Men sizga yordam qilaman. O'qishingizni bitirguncha yordam qilaman. Hozir bu ishlarni ikkimizdan boshqa insejin bilmaydi-ku. Yana nemishqa o'lib olmoqchi bo'lasiz. Sizdan o'tinay. O'zingizni meni nobud qiladigan ishni hargiz qilmang, ma'qulmi? Gapingiz tugidimi? Men chiqib ketaman. Yo'q, Qadriya, gapim tek tugamadi. Men sizning meni tushunishingizni umid qilaman. Men siz o'ylagandek undaq eski odam emas. Shodiyaning deyishicha, yotoq pulini tekshitib o'lyapsiz. Reallikni qabul qiling. Shunga bugundan boshlab restoranga bering. Agar mushunda xil to'xtab qolsangiz, Shodiya gumonlanib qolmamdi.
dadisi. Xiyal qilavermay, uyqunuzni uxlang. Yeting. Beşim ketib ketib bardi xotin. Tezroq bir pulning amalini qilib, sizlarni davolatib olsam bo'ladi. 2 kundan beri og'riqim xeli besqib qoldi. Qaraganda yaxshi bo'lib qoladigan o'xshayman. Mening ko'nglimni ayab, yolg'on so'zlayapsizlar xotin. Amaliyotda kesilinglar kundan kunga ig'irlab ketib boradi. Doktor vaqtni o'tkazib yotmanglar degan edi. Qanday qilsa qo'la. Ma pul ajabmi o'zini ko'rsatdi-ku xotin. Qo'limizdagiga xili chiq bo'lgandan keyin bir qismini haq setib o'taylikmi ya. Mushunda qilib sizni davolatmasam bo'lmaydi xotin. Yerni setvasangiz qanday bo'ladi? Buningdan boshqa amal yo'q xotin. Nemishqa mening g'amimni yeydigansiz? Men baribir saqlayamayman. Meni davolataman deb qarzdor bo'lg'ichi Qadiriyani yaxshiroq o'qitayli. Yo'q. Sizni davolatmasam bo'lmaydi xotin. Menga Qadiriyaga siz bo'lmasanglar bo'lmaydi. Men yani siz bilan birga aytdim noyalik hukumatga berib, noyalik hukumatdan ozroq yordam so'rab boqay deb o'ylayaptim. Oila ahvolimizni desam, noyalik hukumat cho'qim oztil yordam qilishi mumkin. O'tganda yezliq hukumatmi yordam qildi-ku. Bu o'tganda menga berib o'tgan ish haqqingiz. Ela, sizga yordam qilay deb yana ozroq pul qo'shib qo'ydim. O'quvchimning o'qish puli oxir hal bo'ldi. Nayt yaxshi bo'pti. Nabi, shuncha vaqtdan beri tatqan japoyingiz bekor ketmabdi. Rahmat. Maktab o'qish pulining hammasini ko'taryaptimi? Shundoq. Qaysar bilan Qadiriyaning oila qiyinchiligi favqulodda ig'ir bo'lg'achqa, maktab, hukumat, ma'rif tarmoqlari ularga e'tibor berib, o'qish rasxotlarini ko'tarayotgan bo'ldi. Maktab ularga yordam qilib, haqiqatan yaxshi ish qildi. To'g'ri. Tashkilning ularga yordam qilgani yaxshi bo'pti. Biz hammamiz qo'llaymiz. Shundoq, hammamiz qo'llaymiz. Ammo sizlarga desam, Qadiriyaning bir 2 oydan buyongi o'g'inish ahvolidan qaraganda chekinish xelal ig'ir. Men Qadiriya bilan ko'p qitim so'zlashdim. Oilasining ahvoli, yana ba'zi amaliy qiyinchiliklar uni haqiqatan gangirtib qo'ygan. Endi o'qish puli hal bo'lgandan keyin uning olg'a besishiga ishonchim komil. Qiyinchilik bor nurg'un o'quvchilar yaxshi o'qiyotdi-ku. Ularning irodasi mustahkam. Qiyinchilik taqobil turish ro'yi kuchlik. Meningcha Qadiriyaning ulardan hech qanday farqi yo'q. Voy. Xadijami? Men bek saqlab ketdim Iskandar. Nemishga bo'lamaysiz? Restoranga bir necha ustallik mehmon keladigan bo'lib qolgandi. Kam narsalarni opirib hamsam bo'lmaydi ekan. Siz eng yaxshisi taksi bilan keling. Ishingiz
Ma'qul, xo'sh. Manga nəhayət köp yardım qıldınız. Sizga qandaq rahmat etishimni bilmayapman. Men sana hech nima qilib beramadim, Qaysar. Bu maktab va ma'rif tarmoqlarining g'amxo'rligi. Hozir qadriya ishqinglarning qiyinchiligi zo'r darajada yengilladi. Shunga men sizlarning yaxshi o'qishinglarni umid qilaman. Irodanglar mustahkam bo'lsa, oliy maktab hayotida sizlar nurg'un bilim egallayaysizlar. Nabiy muallim, siz xotirjam bo'ling. Biz sizga, maktabga yuz kilometrajni hargiz qilmaymiz. Maktabdan bizning kutgan umidini cho'qim oqlashga tirishimiz. Yaxshi, mayli. Siz Xadijada har qancha bo'lsa qadriya siz yo'q chaqda bu uyga kelmagandi. Qo'shnilarni yolg'on aytdi deyli. Emis nimish qadriyaning chasi bu uyda tushib qoladi. Bu chasni men qadriyaning beshida ko'rgan tursam, qarang. Zodi ishongim kelmaydi. Menimcha qadriya bunday qilmaydi. Paketni ko'rib turibmi, yana ishonishimiz kelmayapti-da. Men sizning yuzingizni qilib bu qalandarning beshini silgan edim. Bunda qiysochilik qilarni bilgan bo'lsam, restoranning bu so'g'isiga yo'latmaskanman. Ishning tegdekni bilmay turib ortiq chechilib ketmang ada. Birovga behuda o'val qilsaq bo'lmaydi. Xadijada qadriya yaxshi qiz. Meningcha ahvolning tegdekni obtaroq aniqlab baqinimiz tuzuk. Nima? Yana saloq deshingizga chapan yeyapsizmi? Hamma ishni qilgan. Aslisiz. Men nima qilibman? Namrat bir qizga ich chaqirtib sizlarga tanishtirib qo'yganim gunohmi? Qadriya nechaning oldida qandaq edi? Yodingizdami? Amdilikda qandaq o'zgarib ketibdi. Iskandar pul bermasa, isil moda kiyimlarni kiyalamdi. Bu gapim yolg'onmi? Xadijada, unda xo'si ishning tegdekni o'zim aniqlab baqay. Shodiya? Shodiya? To'xtang. Agar billa o'tkin kelsa, hozirli yo'qol. Yo'qol! Nimaga bezirib qarab tursa? Chiq uydan! Sen ishbaz, vijdonsiz, o'zgaribsan. Butunlay o'zgaribsan. Sening maqsading past qurgan bu oilani vayron qilish, meni azoblash, meni bundoq yashag'imdan o'lganim yaxshi. Ölsang ölmemse! Senin de qonjuqdan jaq to'ydim. Hozirli ko'zimda yo'qot! Yerini sitivitip, endi inge gülep, oltadın mı?
Yerini satqandan keyin kentga topshirgan haqlarni endi qo'yib berib o'tasa? Hey! Men sana gap qilyapman. Pulni topshirsan yo'q. O'tib ketgan Afg'onimikin bu. Yerini mo setib oldi, pulni topshirmaydi-ku. Özünü bilip beremi demeydi ha? Hep senden anmaydigan bo'lsam. Bugün aldığında ölüp berimen. Rastlı ölüp berimen. Oy. Qo'ya pichoqni. Qo'ya pichoqni. Meni yolg'on so'zlayotdi deyman. Bundaq turmushdan jah to'ydim. Pichoqni qo'y. Yo'q. Pichoqni qo'y deyapman. Gap qilmasam haddidan oshida bu. Seningdek o'ktamga tetiqchiligim bor mening. Pichoq ko'tarib meni qo'rqatmoqchimi? Men sen kuyunib tuqquningni tunishtirib qo'ygan tursam, bu sening nima qilganing? Nima ish qilib mening yuzimni qilmaysan? Men sening bundaq rasvochilik qilishingni o'ylamabdi ekanman. Ayol kishi yo'q o'g'im berib qo'nib qolamsan. Mushundaq ishni qilish qijdoning qandoq bichirganda? Sana iç ağırtıp köyüngenlerimge pushaymon qilyapman Qadriga. Sen o'zgarib ketibsan, butunlay o'zgarib ketibsan. Mening tushuntirishlarimni anglab baqsang bo'lmamda Shodiya. Sen meni ayblayapsan. Emniyetda Iskandar akam meni aldab uyga olib borgan. Sen ahvolni bilmay turib meni ayblama. Keyingi ishlarni tilga ilishni xohlamayman. Men necha qitim o'lib olishni o'yladim. Lekin ota-onamni umrlik deb azob qo'yishdan ansirab bu niyatimdan yondim. Yürükümdeki dert esratını bir özüm bilmem şundaq durumluq yani ben günahkarmı? Ondaqda Iskandar akam sana ziyankeşlik qildi da. O meni aldı de, bana val qildi. Yürükümde mengülük jarohat qoldirdi. Senden ötünüp qalay Shodiya. Bu sirni hech kimga tinmagan bo'lsa, agar bu sir oshkorlanib qolsa mening oqibatim yaxshi bo'lmaydi. Bana yardım qilgan senden ötünüp qalay Shodiya. Qadriya? Qadriya? Mushkullarda sizga zodi nim bo'ldi? Nima ish qilmandan o'zingizni qochirsiz? Agar ranjitib qolgan yerlarim bo'lsa, ochiq deysangiz bo'lmamdi. Sizni tushunamadim Qadriya. Harakatlaringiz bag'asir sirliqlashib ketyapti. Nima ish qilib shunday qilasiz, ayting Qadriya? Nima ish qilib gap qilmaysiz Qadriya? Zuvoningiz tutilib qoldimi nima? Qo'limni qo'yib etdim Qaysar. Sizni aylantirayotgan biroz bana o'xshamamdi. Mushkullarda o'zgarib boshqa Qadriya olib qoldingiz bilamsiz? Yoki mendan ayrilib ketishni o'ylayapsizmi? Bo'ldi, so'zlamang. Qadriya! Qadriya! Qadriyaga zotning bo'lganda menimi o'zinimi azoblig'icha ko'ngildagi haqiqiy gapni desa bo'lmamdi. Tug'ilgan kuningizga muborak bo'lsin. Oddiy rahosini tabriklab turaylik. Sal turib so'rin tuzab qaltis o'ltiramiz. Rahmat sizga. Qani, xo'ja. Siz bek chiroyli jumuq Qadriya, ha? Nadikin.
siz bilan uzungacha aralashib hayotning fayzini sursam deyman. Bu talabimga qo'shilasizmi? Yilimi meni az ahmaq qilmadingiz. Hozir Shadiya hamma ishni uqib bo'ldi. Mushu necha kun ichidan qo'rqib yuryapman. Agar bu ishni maktab uqib qolsa, Shadiyaga nima ish dedingiz? Nima? Bu paskini bilan munosabatim yo'q deb aytding-ku. Endi bu nima ish? Nomus qilmay o'ltirib ketishkinni. Men sizga tushuntirib qo'yay. Bugun Qadriyaning tug'ilgan kuni ekan. Shunga tabriklab qo'yay degan. Mening tug'ilgan kunim bilan ajab qaring bo'lmaydi. Bu paskinning tug'ilgan kuni ajab tabriklab ketibsan-a? Munosabating bo'lmasa shunday qilamdim. Bu qalamda ko'zingga chiroyli ko'rinib ketdimi? Meni yurtga yo'liq sap qo'yib, buzuqchilik qilib yuribsan-da. Men sizga tushuntiray dedim-ku. Bu mening yaxshi ko'nglim-ku. Xadijada men oldimizga qanday yolvorib kelganing yodingdimi? İşçimiz axırıp restoranımızda işletsek, endi haqni oyunu buzgıdak bo'ldimi? Bo'ldi! Nomusini bilmaydigan, sen Rasvanning edini bilmaydigan bo'lsan, qo'lingni tort. Sen buzuqla, sen ish Bo'ldi qil. Restoran ishga oyoq bosqichi bo'lma. Sizning maktabga yangi kelgan chog'dagi qiyofatingiz nahkatda Qadriya. O chog'da qiyinchiligingiz bo'lsa-mu, ammo irodali edingiz. O'rganishga tirishatdingiz. Hozirchi maktab o'qish pullaringizni ko'tarib etdi. Biroq siz xohlasangiz dars qatnashib, xohlasangiz qatnashmay, o'quvchilar ichida yomon ta'sir paydo qildingiz. Mushunda qilsangiz, maktabga yuz kelalamsiz. Sizga zo'r umidlarni bog'lagan o'qituvchilarga, ota-onangizga yuz kelalamsiz, ha? Bo'ldi. Chiqib, mening gaplarimni obdan o'ylanib baqing. Yo'lni xato menib, istiqbolingizni nobud qilmasligingizni umid qilaman Qadriya. Bo'ldi, chiqib keting. Rısva şermende! Ben senin bundak iflasıklarını kılışını zaten oylamaptıken ben. Bana belki şiiri şeker verdilerim ne hak etti? Ha? Sen bizden muhabbetimizni oyuncuk görüp kaldın mı? Beni aldaşka, bana vefasızlık kılışka kandak vicdanın çididi. Gep kılar Rısva! Pulluq savdogar ko'nglini tutib oldi. Shu namrat savolchini ahmoq topmoqchi bo'ldi, shundaqmi? Siz bo'lsangiz meni tushuning Qaysar. Men ziyonkashlik uchirgan, aldangan. Mening hozirgi qalb azobimni hech kim bilmaydi. Yo'q. Sen yolg'on so'zlayapsan. Sen ko'z yoshing orqali mening hissdoshligimga erishmoqchi bo'layapsan. Ama bu senin uflab düşüyor. Ben seni bilmey yaxşı görüp ağrımga pişayman kılıvatı ben bilemsen. Bo'ldi. Bugünden başlap münasebetimiz bu şey gibi olsun. Hey! Men bama degandikin bama uqdingmi? Yo'q.
Savaqdaşlar. Men hammanglarning maktabni yaxshi natija bilan bitirishinglarni orzu qilatdim. Ammo sinfimizda men o'ylamagan ishlar yuz berdi. Bugun men sizlarga bir ko'ngilsiz xabarni yetkazmoqchiman. Savaqdosh Qadriya İdris o'zining o'quvchilik sifatini saqlamay, maktab ichi va jamiyatda yomon ta'sir paydo qilganligi uchun uni maktabdan chekindirish qaror qilindi. Xudo, men sadin ish qilib qo'ydim. Mening taqdirim butunlay nobud bo'ldi. Esib. Qadriya. Bo'ldi, ko'nglingni yerim qilma. Maktabdan ayrilganga taqdiring nobud bo'lib ketmas. Hayot deganda imkoniyat ko'p-ku. Shadiya. Men sadin ish qilib qo'ydim. Bugun xuddi qo'rqinchli tushdan uyg'ongandek aloqasida bo'lib ketyapman. Men maktabdan haydaladigan Qadriya emasdim. Mening nini arzu armonlarim bor edi. Endi taqdirim butunlay nobud bo'ldi. Men nima degan irodasiz, nima degan baxtsiz. Endi men qandaymi qilaman? Ota-onamning yuziga qandaymi qarayman? Assalomu alaykum. Men Qadriyaning dadisi. Qadriya bosh yoqqa kelgan bo'lsangiz. To'xtab turing, ha? Qadriya. Dadankan. Vay. Dadamma? Qadriya qizim, yaxshi turib-o'tamsiz? Yaxshi turdingizmi, dada? Apangizning ahvoli yaxshi emas. Darhol yurtga kelgan bo'lsangiz. Apamga nima bo'ldi? Darhol keling qizim. Kelmasangiz bo'lmaydi. Apangiz sizga tortishib. Dada, ochiqroq deysizchi? Apamga zada nima bo'ldi? Sizga demagan edim qizim. Apangiz qattiq og'rib, davolatgan bo'lsam yaxshi bo'laman. Sizni bir ko'rib olsam deb turib oldim. Maktabdan so'rab, darhol kelgan bo'lsangiz qizim. Jinim apa. Qadriya. Jinim dada. Qadriya. Apa dada. Sizlar mendek nodon qizimlarni kechirasizlarmi? Men sizga necha qitim degandim-ku. Meni bu yerga nima ish qilib keldingiz? Gap bo'lsa telefon qilsangiz bo'lmadimi? Yanfoningizga telefon qilsam yetib qo'yibsiz, shuni izlab kelishimdi. Opamning kasali bak eg'irkan, jiddiy yurtga bormoqchi edim. Shunga ozroq pul berib turgan bo'lsangiz. Hajabmi ishingizga qizib ekansiz. Xadijaning og'zini aram bosganda meni nima ishqa bu yerga izlab keldingiz deyapman. Opamning kasali bak eg'irkan. Opamni bir ko'rib olay degandim. Basınız Hech tamam. bo'lmasa qarz berib turing bo'lamdi.
Meni ikkinchi izlaguvchi bo'lmang. Uqdingizmi? Savoqdoshlar, bugungi raqobatga to'lgan dunyoda putirab turish uchun va muvaffaqiyat qozonish uchun bizda mustahkam g'oya va iroda bo'lishi, kuchli izdinish va ijodkorlik ro'yi bo'lishi lozim. Xalqqa yaramli avlodlardan bo'lish, vatanning umidini aqlash sizlarning majburiyatinglar va burchinglar. Savoqdoshlar, mening yana ta'kidlaydiganim, sizlar oliy maktabdagi bu qisqa, ammo qimmatli vaqtni qadrlashinglar kerak. Shu chog'dalar o'zinglarning istiqbolini yorita olasizlar. Fursat qaytib kelmaydi, savoqdoshlar. A'uzubillahi minashaytonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim ve lezzalin. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar.